Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tashkent shahridagi 21 sonli meҳрибонлик uyiga tashrif buyurib, sharoitlar bilan tanishdi. Bugungi kunda mamlakatimizda 16 ta meҳрибонлик uyi, 4 ta bolalar shaharchasi mavjud. Shundan 4 ta meҳрибонлик uyi Tashkent shahrida joylashgan. 21 sonli meҳрибонлик uyi 1992 yili tashkil etilgan bo'lib, 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan 122 nafar yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bolalar ta'lim tarbiya oladi. Davlatimiz rahbari mehribonlik uyidagi sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Bu yerda tarbiyalanuvchilarning bilim olishi va mustaqil hayotda o'z o'rnini topishi uchun barcha shart-sharoit yaratilgan. Ta'lim jarayoniga umumta'lim fanlari o'qituvchilaridan tashqari qo'shimcha tarzda psixologlar, logopedlar, defektologlar jalb qilingan. Prezidentimiz tarbiyachilar va o'g'il-qizlar bilan samimiy suhbat qurdi. Mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari bekamu ko'st istiqomat qilishi, bilim olishi uchun barcha sharoitni muhayyo qilish bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berdi. Tashrif tafsilotlari haqida batafsil keyingi dasturlarimizda ma'lumot beramiz.